Assalomu alaykum. Yana bir bor kanalimga xush kelibsiz. Bugungi video roligimizda ko'pincha hozirgi zamon, hozirgi vaqtda mana o'ylashim bo'yicha, ya'ni klassika bo'yicha adashmasam yurish etgani yo'q. Ya'ni klassikani o'zi, klassika dizayni bo'yicha unchalik hech kim qildirayotganini hech ko'rmadim. Lekin zamonaviy klassikalar bor lekin. Zamonaviy bu haqida ham video chiqaraman. Bu safargi video menga yoqmaydigan, ya'ni ko'pchilik ba'zilarga hozirgi paytda akalarimdan so'raganda, ya'ni shunga tushunadigan odamlardan so'rasam, klassika hozirgi paytda o'lmoqda. Ya'ni zamonaviy klassika bor, bu oddiy klassika, shu avvalgi klassika bor. Avvalgi klassikalar va o'zimizni bizga, ya'ni o'zbekchiligimizga, dinimizga to'g'ri keladigan, to'g'ri kelmaydigan bir ikkita rasmlarni ko'rsatib o'taman sizlarga. Interyer dizayn, eksteryer yoki interyerlarni ko'rsatib o'taman. Do'konga osib kirmaymiz. Men saqlanib yuklab olgan suratlar bor, shularni ko'rsatib o'taman. Hozir bo'lmasa men qidirib o'tirishimga vaqt ketib qoladi. Bu esa vaqtimizni oldirishi mumkin. Mana. Xo'p, bu dizaynda nima deyish mumkin? Birinchidan, bizga hech qachon, ya'ni haykal, ya'ni joni bor, joni dinimizga emas, o'zbekchiligimizga yoki umuman shariatimizga to'g'ri kelmaydigan, ya'ni joni bor narsani yaratilishi, ya'ni bunaqa bola yoki biron bor haykallarni jonlantirishga harakat qilish urinishdir hisoblanadi va bu narsa bizga to'g'ri kelmaydi va bu narsa bizdan qaytariladi doimgidek. Va jimjimador, shu narsalar ayniqsa klassikada judayam ko'p rivojlangan. Jimjimador, mayda-chuyda, mayda detallari judayam ko'p bo'ladi, ya'ni meva, shunaqa daraxtlar, naqshlar, barcha narsasiga juda e'tiborli qilib ishlashadi klassikada. Zamonaviy klassikada hozir o'zgarlayapti. Bu narsa, bu haqida ham video qo'yiladi. Xo'p, sizlarga hozir buni ko'rsatdim, bildinglar, bizga haykal to'g'ri kelmasligi. Bu ham xuddi shunaqa jimjimador. Lagi ko'p mebellarga ham, hattoki e'tibor berib ishlash e'tiborliroq, ya'ni klassik mebellar bor, misol uchun shunga mos mebellar mavjud. Bu haqda ham agar rasmimizda bo'lsa ko'rsatib o'taman. Bunda ham salpal mebeli salpal o'xshab ketadi, ya'ni misol uchun mana bu oyoq qo'yish uchun ishlatilgan kreslos shunga o'xshagan, devorlarni misol uchun klassikadan qilishgan. Hozir lekin ba'zilar shunaqa klassikada foydalanadi, ya'ni devorlarga naqshlardan tilla suv yurtilganlar, navo zamonaviy anaqada klassikada. Bu ham jimjimador va juda ham klassika. Bu ham menga to'g'ri, bizani umuman bizaga umuman to'g'ri kelmaydi va menga ham yoqmaydi bu narsa. Xo'p, bunisi ham xuddi shu ahvol, ya'ni mebellarni o'zgartirishgan, lekin mebellar klassika emas. Lekin mana tepada ko'rayotgan bo'lsanglar, jimjimador, mayda-chuyda narsalar, juda ham detallar, juda ham ko'p va tilla suv yurtilganlar qilishgan, ya'ni hashamatli qilib ko'rsatish uchun qilinadi. Va bu yerda burgut haykal qo'yilgan. Bu narsa doim aytganimda jonli narsalarning barchasi bizga taqiqlanadi. Mebel yaxshi. Tarketda ham yaxshi qilishgan. Tarketda adashmasam, to'g'roq qilishgan. Shu to'g'roq qilishgan, ya'ni devor patologga nisbatan to'q qilishgan. Keyingi rasmimizga o'tsak, keyingi rasmimizda ham xuddi shu ahvol, ya'ni jonli rasm, jonli hayvon haykali. Hozir hammasi chiqib ketdi. Va jimjimadorlarga juda ham boy. Qandilda ham hatto xuddi shu ahvol, ya'ni jimjimador, mayda-chuyda detallari juda ham ko'p va gilam bilan mebellar rangini bir xilroq qilishgan. Ya'ni ba'zi yostiqlari va mebelni o'zi va ranglari juda ham uyg'unlashgan, bir-biriga juda mos ekan. O'xshatishgan, rasmni ham shunga qilishgan va orqa devordagini ham sal shundan ochiroq qilishgan, ya'ni o'xshatishga qaymoq yoki oq rang qilinadi asosan, lekin ular mebel gilam rangiga mos qilib olishgan, ya'ni. Bu ham shu ahvol, ya'ni sanuzelga jimjimadorlarga juda ham boy, qandilda barcha barcha narsasi hashamdor, juda ham mayda detallarga juda ham boy. Bu narsa o'zimizga ham to'g'ri kelmaydi, o'zbekchiligimizga ham hech kimga yoqmaydi deb o'ylayman o'zimcha. Chunki bizga mos kelmaydi bunaqa jimjimadorlik, bunaqa hashamdorlik. Hashamdorlik yaxshi,
lekin bunaqangi mayda chuyda detallar juda ko'p bo'lishi bizga unchalik ma'qul keltirmaydi. Kallani nima desam bo'ladi, charchatib qo'yadi. Uyda odam dam olish kerak, mazza qilib dam oladigan joy bo'lishi kerak. Soatda ko'zni o'ynatadigan yoki ko'zni qiynavoradigan darajada bo'lmasligini kerak deb o'ylayman. Bu esa rang-barang, bu ham ko'zni o'ynatadi va jonli narsalar qo'yilgan, jonli haykal, haykal boshda haykali, rasm, shu o'xshagan jonli narsalar turibdi. Albatta, rasm to'g'risida kelsak, jonli narsalarning barchasi taqiqlanadi. Hayvon, odam, barcha-barcha narsani jonli narsasi taqiqlanadi. Faqatgina tabiat shu o'xshagan jonsiz yo'q narsalardan foydalansa bo'ladi. Aytganimdek, bu yerda ham shu rang-barang va ko'zlarni o'ynatib yuboradigan darajada jimjimador qandil juda ham har xil patron lekin tekis qilishibdi. Bu yerda ham shu ahvol, ya'ni ala rang-barang bo'libdi. Mana ko'rib turganingizdek, lekin bunda to'g'ri qilishibdi, ya'ni rasm olishda, ya'ni bizdagi mos. Lekin haykal barimizga birab qo'yishgan. Rasmga gullik qilishgan. Bu bizga ruxsat. Buni ham shu ahvol, faqat bunda rasmlarda juda qushlar rasmi ko'rsatilgan, jonli narsalar va patologga juda tekis qilishibdi-kan, devorni qop-qora qilishgan, yog'och chiroq qilib, bunda ochiroq qilishgan, yerni poldi zebra shaklida, zebrada oq-qora qilib chiqqan, yostiqdan bitta yostiq shunaqa qilgan, rasmda mebel umuman boshqacha rang, chiroqlarga mos qilishga harakat qilishgan, umuman bir rang-barang, aytganimdek bu yerda domola bo'lmaydi. Bu yerda ham shu ahvol, jonli narsalar bor, mebel sariq, devor patolog hammasi bitta rang bo'lib ketgan, polda ham salpar shunga o'xshatish kerak qilishgan ekan. Bunda ham domoli bo'lmaydi, aytib o'tgandek. Bugungi video shu bilan tugaydi. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, do'stlariga ham yoqishini umid qilamiz va ulashishlarini tavsiya qilamiz. Video haqida tavsiya qilaylar. Kommentariyalarda qoldirishlarini unutmanglar. Sog'-salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha Allohga omonat.